Xabar beriyotganimizdek, yurtimizda ilk marotaba Ahmad al-Farg'oniy nomidagi xalqaro fizika olimpiadasi bo'lib o'tdi. Farg'ona viloyati mezbonlik qilgan olimpiadada dunyoning 15 dan ortiq davlatidan 100 nafardan ziyod bilimli o'quvchilar ishtirok etdi. Olimpiadaning so'nggi kuni va g'oliblar nomi bilan hamkasbim tanishtiradi. Farg'ona viloyati mezbonlik qilgan Ahmad al-Farg'oniy nomidagi xalqaro fizika olimpiadasi belgilangan me'yorlar, xalqaro talablar asosida xalqaro toifadagi hakamlar ishtirokida bo'lib o'tdi. Ikki bosqichda nazariy va amaliy turlarda ishtirokchilarning fizikaga oid bilimlari sinovdan o'tkazildi. Xalqaro olimpiadaning tantanali taqdirlash marosimi. Dastlab xalqaro fizika olimpiadasining bronza medali sohiblari e'lon qilindi. Ular orasida 5 nafar yurtimiz vakillari ham bor. Olimpiadaning har ikki bosqichida yaxshi natijalarni qo'lga kiritgan 17 nafar ishtirokchilar kumush medalga munosib ko'rildi. Ular orasida ham yurtlarimiz Madina Bonu Hasanjonova va Abdukomil Itolmasovlarning borligi quvonarli. Kumush medal sohibi deb sizning ismingiz aytilganda o'zingizni qanaqa his qildingiz? Yelkamdan tog' ag'darilgandek bo'ldi, juda etim jimirlab ketdi. Ko'zingizni oldiga kim keldi? Ko'zim oldiga ustozlarim, ota-onam keldi, yaqinlarim keldi. Ular mendan ham ko'proq xursand bo'lishadi. Yurtimizda ilk bor o'tkazilgan, 2 kun davom etgan Ahmad al-Farg'oniy nomidagi xalqaro fizika olimpiadasi o'z yakuniga yetdi. 18 ta davlatdan ishtirok etgan 130 nafar ishtirokchilarning bilimlari ikki bosqichda sinovdan o'tkazildi. Yakuniy natijalarga ko'ra 29 nafar ishtirokchi bronza medaliga, 17 nafar ishtirokchi kumush medaliga va 10 nafar ishtirokchi oltin medalga munosib deb topildi. Ushbu oltin medal sohiblari orasida ham yurtimiz Ruslan Alikulovning borligi barchamizni mamnun etdi. Juda hayajonlanyapman hozir. Lekin men bu darajada oltin olaman deb kutmagandim. Xalqaro olimpiada bo'lgandan keyin albatta qiyin bo'ladi. Qo'ldan kelgancha hech harakat qildim, yechdim va oltin medal qo'lga kiritdim. Nasib bo'lsa endi olim bo'lmoqchiman. Jami 130 dan ortiq bola qatnashgan bo'lsa, endi olimpiadaning qonunlari bo'yicha ishtirok etganlarni ma'lum bir foiziga medal beriladi va mana bugun ko'rib turganingizdek 56 ta bola turli davlatlardan bronza, kumush va oltin medalga sazovor bo'lishdi. Eng quvonarlisi o'zimiz yurtimizni o'quvchilari ham ilk bor fizikadan juda yaxshi natija ko'rsata olishdi. Biz o'zimiz ham juda xursand bo'lyapmiz, chunki albatta asta-sekin shu fizika faniga bo'layotgan e'tibor o'quvchilarda bo'layotgan qiziqish mana natijani ko'ryapmiz. O'quvchilarimizga nafaqat fizika, balki boshqa fanlardan ham maxsus dasturlar, maxsus trenerlar yordamida o'quvlarni tashkil etishimiz albatta kerak, chunki ularni xalqaro darajadagi eng zo'r olimpiadalarda ishtirokida hali erishishimiz kerak bo'lgan, oldimizda turgan katta vazifalarimiz juda ko'p. Aytish kerak, xalqaro fizika olimpiadasida berilgan, dunyoning nufuzli fizik olimlari tomonidan amalga oshirilgan ilmiy tadqiqotlarga oid masalalarning murakkablik darajasi xalqaro me'yorlarga to'la mos kelishi bilan ahamiyatli. Buni muvaffaqiyatli bajargan yoshlar bugun g'oliblar safida. Ahmad al-Farg'oniy nomidagi xalqaro fizika olimpiadasining har ikki bosqichida yuqori natija qayd etib, eng ko'p ball to'plagan ishtirokchi nomi ham ma'lum bo'ldi. U rossiyalik Ivan Kasyanov. Первый раз побывал на международной олимпиаде. Xalqaro olimpiadada birinchi bor ishtirok etdim. Natijamdan juda xursandman. Taassurotlarim bir olam. Menga O'zbekiston juda ham yoqdi. Bizni bu yerda juda yaxshi qarshi olishdi. То как нас приняли, тепло. Ushbu nufuzli olimpiada uning ishtirokchilari yodida uzoq vaqt saqlanadi. Bu yerda orttirilgan do'stlar kelgusida ilmiy, amaliy jihatdan hamkorlarga aylanishsa ne ajab. Zero olimpiada davomida ular bir-birlari bilan do'stlashishga, birgalikda sayohat qilishga va hatto olimpiada bog'ini yaratishga ulgurishdi. Albatta, dunyoning turli nuqtalarida yashovchi fizika fani bilimdonlarini bir nuqtaga, bir makonga ushbu olimpiada tufayli jamlanishi 3-renessans poydevorini yaratuvchi bilimli avlod kamolotida muhim ahamiyatga ega.